Aziz seyirciler, aman da soru devam etti ve biz ve nihayet kütürgen mekman sanatkarımızını sahnemizde korup duruş vaktiyle müyesser böyle yapmış. Ustaz sanatkar, el sevgen ve elini sevgen icatkar Uzbekistan hem de Qoraqalpog'iston halk artisti G'ulomjon Yoqubov. Qarsaklar azizler. Assalomu alaykum deyapti hozir. Men assalom dedim. Assalomu alaykum. Shukr, assalom alaykum. Rahmat. Nihoyatda xursand bo'ldik. Shunda tig'iz paytda konsert tashvishlari bilan yurgan bir paytingizda vaqt ajratib erta tongdan kelganingizdan nihoyatda baxtiyormiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Qani kelingchi. Keling, keling. G'ulom
imkoniyatga yana bir bor olish kerak. Shu vaqt bo'ling, salomat bo'ling. Har doim ko'rkamsiz, yoshsiz, baxtlisiz. Bu biz uchun o'rnak bahodir. Albatta. Endi san'atkorlar orasida aynisi, yosh ijodkorlar orasida men juda ko'p eshitganman. Bu borada sizga ko'p aytganman. Nimaga mana G'ulomjon akada yurmaysan? Nimaga G'ulomjon akada kiymaysan? Ha, galstuklari, ko'ylaklariga munosib tuflilar hammasi haligi guli-guliga deydi-yu. Harakat qilyapman. Endi millionta yoshga shunaqa o'rnak bo'lishlari mumkin aslida va ijod borasida ham Bahodir. Mana endi kecha chiqqan yosh yosh iqtidor egasi bugun ko'rmayapsiz-da ularni. Nimaga? Tez berilib ketyapti haligi o'ziga ishonchi, ha, xoy havasga tez berilib. Yulduzlik kasalidir. Hayr, aytolmay o'tirdim. Ijod borasida ham million yoshga o'rnak bo'la oladilar. Men bir yilda kamida eng kami 25 ta yangi qo'shiq bilan. Kamida. G'ulom akamning ijodlarida an'analar juda ko'p. An'analar juda ko'p. Ulardan biri har yili o'zlarini tug'ilgan kunlarini muxlislar bilan birga nishonlaydilar. Qaysi san'atkor bor shunaqa? Yo'q, birinchi martda tug'ilganlar. To'g'ri. Ha, shuning uchun bahorning ilk kunlarida Xalqlar do'stlik san'at saroyi xohlaysizmi yo'qmi? G'ulom akam uchun doimo o'sha eshiklari ochiq. Eshiklari ochiladi. Endi men o'sha birinchi yilda yana bitta gap bor-da. Birinchi yilda ashulani zam oldim. Hisobot topshiraman. Mana shu muxlislar keldimi, oldingi yil ham kelgan. Undan oldingi yil ham kelgan. 17 yil, 18 yildan bir har yili konsert masalan. Lekin o'shanda aytaman, men sizlarga oldingi va'da qilganimdan keyingi yilga yangi qo'shiqlar bo'ladi deb, mana bugun o'tirasizlar. Chunki juda ham qo'shiq ko'p. Deb 3 soatdan oshadi degan gazeta. Men mana qiziqib, sizning ijodingizni, sizning qo'shiqlaringizni kuylaydigan yoshlarimiz juda ko'pda. Yana siz bilan birgalikda duet aytishni xohlaydigan yoshlarimiz ko'p. Aynan siz har bir yangi konsertlaringizda o'zingiz bilan birgalikda yosh duetdoshlarni olib chiqasiz. Bu yil ham shunday yosh duetdoshingiz bor bo'lsa kerak, albatta, to'g'rimi? Albatta. Mana buni konsertda ko'rasiz deb o'ylayman. Mana bu chiroyli narsalar bo'ldi. Xudo xolosi bu yerda qatnashadiganlar ko'p. Jahongir qatnashadi, Yorqin Xo'ja qatnashadi, Azizbek qatnashadi. Xo'sh. Mana bittasi 4 tali, undan keyin Muhammad Yusufga bir chiroyli qo'shiq qildik. Roshan Komil bor, Ilhom bor. Bu qo'shiqlar u ham bitta katta blok anaqasi. Uni ham bir yangilik, yangilik xotira. Hammalari qatnashadi birgalashib. Qo'shiqlar yangilik ko'p. Buni borganda ko'raman. Savollarni ham qaray, G'ulomjon aka, har kim o'zini shu yoshidan kelib chiqib, shu dunyo qarashdan kelib chiqib beradi. Mana hamkasblarimiz, akalarimiz, opalarimiz shu hayot haqida, umumiy umr haqida savol bersa, shu nimagadir meni fikrim, xayolim shu kostyumlarga ketaveradi. O'zi G'ulomjon aka shu kelgandan beri kostyumga urg'u beryapti. Yo'q. Kostyumni berib qutlasam. O'rtoqlar, yangi kostyumim bor, uni keyingi sonlarda ko'rsatamiz. O'xshashding. O'xshashding. G'ulomjon aka. O'zi nechta kostyumingiz bor? G'ulomjon aka, endi sanamaganman, sanog'i yo'q. Endi men o'ylab bo'yicha 40 yildan bir yig'ayotgan bo'lsam, o'ylab ko'ring. Va har yili mana konsertga albatta, albatta yangi kostyum bo'lishi shart. Albatta oldingisi qaytarilmaydi. Konsertda shu bizochi mana 40 yildan bir bo'yotgan hisoblasiz qancha. Shu kiyganlar nima qilasiz? Nima qilasiz? Nima qilasiz ularni? Turibdi hammasi. Shu joy qancha joy oladi? U bir bitta katta xona bordir endi shkaf. Kiyimlar saqlanishi. 2 3 ta. Ha, demak borishimiz kerak. Anvar aka, bir sayohatga yordam kerak. Bir sayohatga. Bir narsani sezmayapsiz. Nega so'rayaptilar? Nega shuncha yil tagiga yetmoqchi bo'lyaptilar? Nechtasini olsam ekin deyapti. Bir hashar bor ekanda, Anvar aka ustozlarga borib kelishim kerak. Lekin rasmimiz to'g'ri kelmaydi sizga go'daysiz. Qarang. Yo'q, yo'q, ozaman ustoz. Bahodir sizga to'g'ri kelmaydi, biz rasmimiz 1 xil. 48 yo 50 demak sizga yo'q. Ay aka, sizga nazarimda sal kattaroq bo'lib qolgan. Men ozgina mayli katta bo'lsa ham ustozlikka tamarrub deb yuraveramiz. Unda hasharga 2 kishi borar ekanmiz. Kelinglar. G'ulomjon aka, men sizni ustoz deb bilganlar juda ko'pdi. Sizni qiziqib, siz ijodingizga mehri tushib, ijodga kirganlar ham bor. Sizni qo'shiqlaringizni ijro etib yurganlar va
afarin, şimdi ustozning qo'shig'ini aytibsan deb e'tirofga, e'tiborga tushayotganlar bor. Ustoz shogird an'analarini yaxshi davom ettirayotgan yana bir mehmonimiz borlar. To'g'rimi Anvar aka? Olimjon Ne'matjonovni taklif qilamiz. Selametiniz. Şükürler siz. Aleyküm selam. Selamun aleyküm Alımcan. Ustaz, şükürler siz. Rahmat. Şirket oldu mu? Rahmat. Hança buldu mu konuşma geldi? Ha, ustaz. Hança buldu? Şimdi ustazdan telefon kılıp geplaşmam duramız. Şurası burası lan mı? Olimjon, ustozni qandaydir bir boshqa san'atkorlarimizdan, ustoz san'atkorlarimizdan ajralib turadigan jihatlari bor-da, o'zlariga yarasha bir maktablari bor desak, mubolag'a bo'lmaydi. Nimalari sizni shu shogirdlik darajasiga eltdi? Qaysi jihatlari sizga yoqdi? Men yoshligimdan endi ustozni ijodlarini ko'rib borganman. Havas qilib, biz ham shunaqa san'atkor bo'lamizmi-ekan deb xudodan so'rardim-da, unda qo'shiq ham aytmasdim ustozda. Endi yoshligidan ko'rib borganmiz. Lekin ustoz bilan ko'rishganimdan keyin o'sha Jahongir aka ham ko'rishtirishdi. Ko'rishganimdan keyin ustozga bo'lgan mehrim yana ham oshdi. Rasa ham kamtar inson ekanlar. Eng qiziq joyi, hali endi eshitdim bu gaplarni. O'sha kastim haqida gap ketyapti. So'radim. Xonadonlariga bordim. Siz ham so'radingiz. Xonadonlarida mehmon bo'ldim. Klip oldi. Menga o'zlari kiydirdilar. Kastimni zo'rini. Lekin tashlab ketib qo'ndi o'sha. Ya o'y yo'q endi u. Hozir poyga o'ynaymiz. Studiyadan chiqib kim birinchi yetib borasiz-ku. Hayajondanda. Hayajondan. Ya o'sha kastim sizniki. Qaysi do'zi? Bugun olib keting. Duet tarona haqida rosa so'z ochdigu, lekin to'g'risini tan olib aytaman, men eshitmagan ekanman. Ha. Eshit hayot tashvishlari bilan bo'lib eshitmagan ekanman, lekin. Eng asosiy qo'shiqni eshitmaysiz-ku. Juda go'zal ijro bo'lgan. Agar hozir imkoni bo'lsa, imkon bo'lsa, shu qo'shiqni ijro etsanglar. Ijro etib beramiz albatta. Demak, biz mana shu qo'shiqni birgalikda eshitamiz. Sahnada O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov hamda iste'dodli xonanda Olimjon Ne'matjonov. Marhamat. Parishon xolima bormi iqbolim? Yuzlari oy, lablari bolim. Parishon holima bormi iqbolim? Ey yuzlari oy, lablari bolim. Yor bo'lib meni, yor bo'lib meni, yor bo'lib meni bir bor hovlim. So'rasang so'rab qo'y hayoningdan, so'rasang so'rab qo'y hayoningdan. Qoching deysan, ko'rmay qolsam qani deysan, qo'llaringdan tutsam qoching deysan, ko'rmay qolsam qani deysan, sog'indim quchog'ingiz, sog'indim quchog'ingiz, sog'indim quchog'ingiz oching deysan, qadrimni bilib qo'y hayoningdan, qadrimni bilib qo'y hayoningdan. Sochlaring sumbul, ko'zlaring qora, yurakni tilib qilding to'pora. Sochlaring sumbul, ko'zlaring qora, ey yurakni tilib qilding ko'pora. Nozlaring dilimni, nozlaring dilimni
nozlaring dilimni urtar tabora. Qarasang qarab qo'y hajjoningdan, qarasang qarab qo'y hajjoningdan. Qoshlaring kamon, nigohlaring o'q, xilig'ing og'udan jayronlardan shoq. Qoshlaring kamon, nigohlaring o'q, xilig'ing og'udan jayronlardan shoq. Sen kabi jonon bu dunyoda yo'q, sen kabi jonon bu dunyoda yo'q. Qadrimni bilib qo'y hajjoningdan, yaqinroq kelib qo'y hajjoningdan. Qadrimni bilib qo'y hajjoningdan, yaqinroq kelib qo'y hajjoningdan. Mana Bahodirjon, Gulasalxon doim yasharib, mana shunday navqiron bo'lib yurishni siri muhabbatda doim sevishda. Hajjoningdan deydi. Muhabbat bo'lmaydigan oxirigacha odamni ko'zi yumilguncha Allohdan keladigan muhabbat har doim muhabbat bo'lishi shart. Ayniqsa san'atkor. Albatta, sizga katta rahmat, tashrif uchun. Salomat bo'linglar. Go'zal ijrolar, shirin suhbatlar uchun rahmat. Hammalarni konsertga taklif qilamiz. Salomat bo'linglar. Rahmat. Mana konsertda ko'p, juda ko'p qo'shiqlar, mana hammasi shogirdlar, ukalar qatnashadi. Mana birga bo'lsanglar xursand bo'lamiz. Albatta, albatta boramiz. Sog' bo'lingiz. Olqishlab, qo'shiqlaringizdan bahramand bo'lamiz. Olimjon do'stimizga ham katta rahmat. Sizlarga ham ustozning yo'lini bersin hammamiz. Yuzingiz yorug' bo'lsin. Chiroyli qo'shiqdan omadlar yor bo'lsin. Albatta, bu qo'shiqni chiroylilarini ijro etishi mana hozir vazifa qilib qo'yamanman bunga. Masalan, bu shunda to'xtamasdan yaniga kelganda boshqa chiroyli qo'shiq ijro etib bersin odamlarga. Albatta, yangi qo'shiq, yangi mana ijod. Ana shuni o'shanda yaxshi bo'ladi. Ana hozir va'da berib shu narsani qilasan. Ha, va'da beraman. O'sha kostyumlarni ham va'da qilganlar, men ham olib kelaman. O'shani beraman, kiyib yetadi. Ustoz aytmay turasiz. Shu asnoda biz ko'rsatuvimizga yakun yasashimiz kerak. Qancha istasang-da, lekin nima deydi? Vaqt o'z so'zini aytadi. Shu ma'noda bizga ajratilgan fursatlar sekin-asta nihoyalab boryapti. Umid qilamizki, bugungi ko'rsatuv hammasidan boshqacha bo'ldi, to'g'rimi? Albatta. Bir boshqacha bo'ldi, juda ham ajoyib kayfiyatda. Sizga ham ajoyib kayfiyat, shunday go'zal, ajoyib insonlar kun davomida sizga hamroh bo'lsin albatta. Azizlar, mana shunaqangi ko'taringi kayfiyatda sizlar bilan xayrlashmaymiz. Yanagi omon-omon dasturida ko'rishguncha deymiz. Albatta, yana omon-omon tonglarda, omonlikda ustozlar bilan birgalikda didorlashish barchamizga nasib etsin. Xayr-salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Omon bo'linglar.